Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan man Vegeta. Bolalar, bugungi videomizda sizlar bilan qishlog'imizga 1.16 versiyali Minecraftda mashina sotib olamiz. Bugungi videomiz juda ham qiziq bo'ladi deb o'ylayman, chunki biz bugun mashina sotib olamiz. Bo'lmasam biz ketdik. Bolalar, bilmayotgan bo'lsa shunday qilasizlar. Olmasam biz ketdik. Go baby. Mega tayyor garajlar qurib qo'ydim ham. Qani endi hozir boraylikchi bir. Mashadamidi? Ha, mashada edi. Voy, ana ularga qaranglar. Yo. Ha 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 ha. Ana ko'rindi. Qanaqa qilishgan uni? G'alatiroqmi sal-pal. Ichkariga kiraylikmikin, kirmaylikmikin? Har ehtimolga qarshi ikkita qo'l olaylikchi. Loy. Ey. Voymi, nima olsak ekan, nima olsak ekan, nima olamiz? Bolalar, bugungi videomiz shunchaki mashina sotib olamiz. Shuning uchun keyingi videolarda aniq zo'r-zo'r qilib bunaqa qilamiz. Bugungi videomiz qisqacha bo'ladi deb o'ylayman menimcha. Ana, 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 ana. Hozir meni ochsak yana yop demasin, ko'rib qolar kimdir demasin. Assalomu alaykum, brat. Assalomu alaykum, brat, yaxshimisiz? Ha, yaxshimisiz, Vegeta? Mana shu mashinangizni sotasizmi? Ha. Qanchaga sotasiz? Ikkita olmasga. 64 talik. Davaymi, hozir berasizmi? Ha. O'zi sotgan kelgan ekan shekilli. Ey, brat! Ey, brat! Ey, brat! Pulingizni oling! Ey, brat, pulingizni oling! Ey, to'xtang! Jinnimisiz? Ey, bak keling. Hoppangizga. Ey, brat, mang. Sizga bir pulga sotaman. Xo'p. Chunki siz menga juda ham yaxshilik qilgan ekansiz. Baqiryaptimi? Qaniydi? Chiqdi shekilli. Mana qani bir mashinchani ko'raylik. Oh! Ana chiroqlar yonadi bu taychani. Open the drive. Oy. Wow. Chotki bola. Wow. Uy, ine, nima ovozlar chiqyapti bu mashindan? Sekin, sekin. Hammasi nazoratim ostida. Kimdir eshitib buzganmi? Kir, kir. Bolalar, kechirasizlar, lekin birinchi marta mashina haydashim. Shuning uchun sal prava kecha kuni oldimda chunki. Bu kirmaydi. Muncha bunaqa ovozlar chiqaveradikina bundan yoki haydaganmikin uni brat. Voy. Tushaylik. Voy, yopiq ekan, ochiq ko'rinadi hozir. Bola qanaqadir uxlamaganimizgami deyman. Qanaqadir g'alati yeb o'tiribman o'zi. Mana ko'ryapsizlar, yop ochiq eshikni, yopiq eshikni ham ochiq deb yuribmiz ekan. Vallahi bo'lmasam hamma-hammaga xayr. Biz ham mashinani yaxshilab joyiga kirgizib o'zimizni olamiz. Bugungi videomiz shundan iborat edi. Xudo xolasa keyingi videolarda выживание qilishga harakat qilamiz.